barchangizga assalomu alaykum gocoding ga xush kelibsiz qadrdonlar bugungi darsimizda biz React dasturida listdan qanaq qilib foydalanish kerakligini o'rganamiz agar siz kanalda yangi bo'lsangiz oldingi videolarni ko'rishingizni maslahat bergan bo'lardim aynan mana shu playlistda chunki oldingi videolar ham bunga bog'liqlik ravishda ketyapti agar siz oldingi videolarni ko'rmasangiz bugungiga tushunmay qolishingiz mumkin sizni o'ylab aytayapman bu gapni ishonavering tayyormisiz qani unda boshladik darsimizni boshlashdan oldin o'zim yoqtirib ishlatadigan yangi vescod extensionslarni sizlarga aytib o'tmoqchi edim endi bularni yangi qo'shdim o'zimga ham yoqib qoldi shuning uchun sizlarga ham baham ko'rishni xohladim buni birinchisi indentrain bu ya'ni bu tablarni turli xil rangda ko'rsatib beradi siz kod yozganingizda har bir qator qaysiga tegishli va qayerda tugab a qayerda boshlanganligini bilib olishingiz uchun kerak quyidagi bo'limga kirib yuklab olishingiz mumkin search yozib keyingisi esa bu ikki ming yigirmanchi yilning vescod extensionsla to'rt to'rtta eng zo'r extensionslar qatoriga kirgan ho'p bu tabnain tabnain avtocomplete ai ya'ni bu sizning yozgan kodingizni o'zida saqlab qolgan holatda sizga ko'plab qulayliklarni yaratib beradi bu ko'plab tillarni pодishа qiladi mana tepasida yozib o'tgan javascript python typescript php c plus plus ko'plab mana react ham bor bizga kerak bo'ladigan joyi ana bu joy bu yerda qisqacha holat ko'rsatilgan qanaqa ishlashi oddiygina ekspress jsda tushuntirib o'tgan demak buni ham yuklab olasizlar endi darsimizni boshlashimiz mumkin mana endi darsimizni ham boshlaymiz avvalambor sizlardan uzr so'rayman uzoq vaqt video qo'ymaganim uchun mana yana darslarimizni davom ettamiz ho'p birinchi bor biza qilishimiz kerak bo'lgan narsa bu fayllarimizni strukturasini bir ko'rib olamiz m kodimni yangittdan yozib chiqdim mana youtube od deb boshqatdan fold yaratib mana indek bu index.js js faylining ichki ko'rinishi mana bu joyda counter degan komponentham chaqirilgan counter degan kompaniya quyidagi joyda joylashgan buni sizlar bilan oldingi kodda yozib ko'rsatgan edim oldingi darsimizda adashmasam yettinchi darsda get badg class va format numberlarni olish haqida endi bugungi darsimiz list haqida ya'ni react dasturida -de listdan foydalanish haqida bo'lib o'tadi keling buning uchun serce papkasini ichida yana bitta fayl yarataylik bu nomi list bo'lsin Man, list tochka js va js haqida videoda ko'rsatganman react va jsx degan videoni ko'rishlaringiz mumkin video tagida qoldiraman silkasini mana list degani yaratdim va endi sinp react sni foydalangan holatda rcc qilib react komponenti yaratib olaman mana ko'ryapsizlarmi mana yon tomonda ko'rsatyapti mana bu joyda export default class mana shuni yaratib beradi endi kodimizni qisqaroq yozishga yordam beradi har doim react dastur yozganda har bir faylingizni nomini kichkina harflar bilan yozishga odatlaning bu yaxshi bu mana app.js bu o'zi bergan fayl hisoblanadi reaktni становка qilgan bu o'shaning uchun bu app.js faqat katta harfda turaversin bu asosiy nima hisoblanadi kompanent hisoblanadi tushunarli hali bundan ko'p foydalanamiz endi listni katta harfga o'zgartirib qo'yaman kodni ichida katta harfda tursin klassingizni nomi doim katta harf bilan bo'ladi ho'p endi buni shunchaki list deb chaqirib qo'yamiz va endi terminalni ochishimiz kerak man sizlarga terminalni ochishni oldingi darsda quyidagi yo'lni ko'rsatganedim terminalga o'tib new terminal qilib ochish mumkin mana endi buni yopib turgan holatda sizlarga ikkinchi yo'lni ko'rsataman hop bu ikkinchi yo'li agar siz windows dasturidan foydalansangiz control shift va P harfini uchchalasini birdaniga bosasiz va agar windowsdan foydalansangiz agar Mac makdan foydalansangiz Command, control Command, shift va P ni bosasiz Tushunali? mana bosasiz bu bizda umumiy VS Code ichidagi search ni ta'minlab beradi va bu joyga mana yozib qo'yganman oldin sizlar endi yozasizlar sizlarga ko'rinmaydi Focus terminal deb chiqazasizlar Focus terminal fokus terminalni bosgandan keyin mana terminalga fokus beradi tushunarli bu joriy folderimni nomi ya'ni boya ko'rsatganimdek yangi yaratgan folderim youtube toç, e, youtube slash cod mpm start npm start qilib react dasturini ram beramiz tushunarli bu oz vaqt oladi buni ozgina kutasizlar mana dasturimiz ham ram bo'ldi Uh, uh, endi uh, bu joyda aytib o'tyapti san up tochka jsx js fayldan foydalanmading deyapti lekin san index gs faylda buni import qilgansan deb aytyapti mana ves kodni o'zi ham bizaga sal qora rangda ko'rsatib buni tushuntirib beryapti ho'p bu shunchaki oddiygina varning ya'ni ogohlantirish biza to'g'ridan to'g'ri nimamizga o'tishimiz mumkin mana brauzerimizga o'tadigan bo'lsak mana dasturimiz ishladi man buni sal yaqinlashtirib qo'yibman sizlarda uzoqroq turishi mumkin manda hozir besh yuzn besh yuz zumda turibdi xo'p biza oldingi darsimizda oddiygina 0 va 1 nimalarni formatini va klassini o'zgarishini yozgandik. Ə, bu joyda mana counterga o'tib uni qisqacha aytib o'taman spanga mana class namiga zisdagi ya'ni klasdagi joriy klassimizdagi ichidagi get badge class degan funksiyani ishlatgan holatda bu bedni klassini olyapman ya'ni bu oddiygina shunday string yaratadi va o'sha stringga mana bu statdagi stetening countening qiymatiga qarab qo'shimcha string qo'shadi ya'ni varning va danger va bu orqali umumiy qo'shilgan holatni bizani klass namimizga beradi va shu bilan bu klassimiz dinamik ravishda ishlaydi buni oldingi darsda dynamic klasslardan foydalanish ya'ni dynamic atributlardan foydalanishni tushuntirib bergandim bu joyda format number esa bu agar e 1 bo'ladigan bo'lsa count o'zini qaytaradi ya'ni bose, e bose, 0 dan katta bo'ladigan bo'lsa agar 0 o'zi bo'ladigan bo'lsa zero so'zini qaytaradi tushunarli Xo'p, bizlaga endi bu fayllar kerak emas Biz endi index.js faylimizga to'g'ridan to'g'ri listni import qilamiz mana list mana o'zi bizaga yordam beradi listni bosadigan bo'lsa mana bu joyda listni oldi endi bu yerga qaraydigan bo'lsanglar boya aytgan narsa ikkia ko'paydi endi app Up, appdan foydalamayapsan va counterdan foydalanmayapsan deyapti mana uchinchi va to'rtinchi qatorda deb aytyapti tushunarli bu oddiygina varn bunga e'tibor bermang ho'p endi listga o'tadigan bo'lsak bizada shunchaki list degan so'z chiqishi kerak to'g'rimi mana brouzerga o'tamiz bitta refresh berib mana list so'zi chiqib turibdi ho'p endi buni almashtiramiz oddiygina hash birda chiqazadigan qilaylik keling list endi buni сохраnit qildim сохраnitь qilib o'tadigan bo'lsam avtomatik refresh bo'ladi tushunarli agar sохраnitь qilib o'tadigan bo'lsangiz avtomatik refresh bo'ladi endi bunda ham state yarataman keling state nima ekanligini oldingi darsda aytib o'tgandim bu klassga tegishli bo'lgan obyekt bu reaktning asosiy tushunchalaridan biri hisoblanadi va biz bu joyga yoki misol uchun tags deylik tags ya'ni taglar oddiygina taglar bu yerda mana tag bir tag ikki va tag 3 joylashgan bo'lsin oddiygina stringlar tushunarli yoki mana tag to'rt tag to'rt endi biza buni windows ya'ni brauzerga chiqazib bermoqchi bo'lsak qanaqa yozardik oldin ul ul uni ichida li lini ichida yozardik to'g'rimi mana shunday ketaverardi tag bir va hokazo shunaqa yozaverardik tagma tag tushib tag ikki bo'lardi shunaqa yozardik endi biz reaktdan foydalanamiz react buni osonlashtirgan biz uchun tushunarli ho'p bu qanday qilinadi bu quyidagicha qilinadi mana siz bu yerga mana buni ochasiz ya'ni jingalak couslarni u jingalak cous haqida tushuntirib bergandim jsx haqida mavzudagida react va jsx degan mavzuda bu yerda mana this tochka bu this degan klassni chaqiryapmiz va stateni yozamiz state, state tochka nima tag tochka map map funksiyasi haqida agar bilmasanglar videoni tagida ssilkasini qoldiraman ya'ni mab funksiyasi qanaqa ishlashi haqida uni ko'rib olishlaringiz mumkin bu yerdan tag olamiz va bu tag har bir uchun alohida aylanib chiqadi tushunarli mapni ichiga kalbak berib beri o'sha kalbak funksiya buni har bir uchun ishlaydi endi kalbak funksiya nima qilsin kalbak funksiya bitta li olsin va o'sha lin ichida nima qaytarsin tagni o'zini qaytarsin tushunarli endi kodimizni saxranit qildik mana kod uh, uh, priter bizaga yordam berdi mana bu degan yordam berdi kod sintaksisimizni to'g'rirlashga mana chiroyli sintaksisni qaytarib berdi endi nimaga o'tadigan bo'lsak bu joydan mana tag bir tag ikki va tag uch chiqib turibdi tushunarli juda oson shaklda yaratdik lekin bizada uh, oddiygina error bor ho'p bu aytib o'tganimdek boyagi varning terminalda ko'rsatganimdek bu yerda mana xato uh, kelgan haqiqiy xato mana error x h uh, child in a a uh, list should have a unique key prop bu haqida reak x orda o'qib chiqsangiz bo'ladi mana bu joyda qisqacha aytib o'taman ho'p k bu har bir map komponentasi ya'ni map funksiyasida boya ko'rsatgan map funksiyasida de qaytariladigan har bir tek bu k bilan qaytarilishi kerak degan qoida bor ya'ni bu reaktning ma'lum bir qoidalariga asosan bo'lib o'tadi hop buning ichiga siz string turdagi ma'lumot string turdagi yoki bo'lmasa number turdagi ma'lumot berib yuborishingiz mumkin tushunarlii bu unik bo'lishi kerak doimo unik bo'lishi kerak ya'ni birinchi ke keldimi ikkinchi k unga o'xshamasligi kerak tushunarli biz hozir bu holatda shuning uchun tagdan foydalanamiz ko'pincha real loyihalarda tag.id, ya'ni keladigan fieldning idsidan foydalanib ketadi chunki o'zi id unik hisoblanadi har doim Bizda hozir oddiy tegni o'zi ham unik hisoblanadi yani mana tag 1, tag 2, tag 3 va tag 4. tushunarli ho'p endi uh, yana nimani ochaman brouzerni brouzerni ochadigan bo'lsam refresh beraman qaranglar endi erorm yo'qolib ketdi ko'rdinglarmi mana quyidagicha tag bir tag ikki tag uch tag to'rtdan foydalandik k haqida o'zim aytib o'tishga qaror qildim uh, React.js resatga kirgan holatda uh, sizlarni o'zlaingizga tashlab qo'yishni xohlamadim uh, kelinglar buni uh, aytib uh, o'taman Docs bo'limiga o'tamiz va main concepts bo'limiga kirib mana uh, list and case degan bo'limni tanlaymiz Xo'p, o'zi map qanaqa ishlash haqida qisqacha aytib o'tay buni silkasini ham tashlab qo'yaman map funksiyasi qanaqa ishlashi haqidagi alohida bu demak oddiygina javascript kodi bu joyda numbers degan oddiygina o'zgaruvchi yaratgan bu birdan to'rtgacha birdan beshgacha bo'lgan sonlarni oladigan erre va bu o'sha nambersga dauet degan boshqa o'zgaruvchiga qi nima qilgan o'tkazib olish uchun map funksiyasidan foydalangan va bu map funksiyasi qanaqa ishni iş, qiladi bu har bir nam birni oladi bu kalbak funksiya hisoblanadi har bir nam olib o'sha nam birni ikkiga qay ko'paytirib qaytaradi o'ziga aynan o'sha kalbak funksiyadan qaytgan qiymat o'sha elementga tenglashadi misol uchun bu yerda bir bo'lgan payti bu yerga ikki ikki bo'lgan payti to'rt uch bo'lgan payti olti xuddi shu narsa mana bu yerda tushuntirib o'tilgan ho'p endi buni vista foydalanishni xuddi man ko'rsatganimdek aytib o'tgan mana bu joyda siz shunaqa oddiygina holatda foydalansangiz bo'ladi lekin boyagi error chiqadi k bilan bog'liq k bilan bog'liq errorni to'g'irlash uchun bu joyda mana aytib o'tgan namber to string bu yerga nam holatda ham bersangiz bo'ladi e, to string holatda ham bersangiz bo'ladi bu joyda o'zida ham nam bir hisoblanadi ya'ni bir ikki marta takrorlanmagan ikki ikki marta takrorlanmagan yoki xullas bir martadan ortiq takrorlanmagan hech bir, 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 bir elementi tushunarli o'shaning uchun namberni o'zini k ga ge berib ketgan qarang bitta narsani aytib o'tay shuni unutibman har bir mapdan foydalangan joyingizda k degan k degan atributni qo'shib keting ho'p endi lin ichida yana span lin ichida yana desiz, bu, asalsan, man, kodda, lin de, p kelsa nima qilaman desangiz bu asosan otasiga qo'shilsa bo'ldi man ko'rsatayotgan kodda agar lin ichida p kelgan taqdirda ham mana p kelgan taqdirda ham p kelgan taqdirda ham man faqat lin o'ziga berib ketishimni o'zi kifoya tushunarli biza ga ham k deb yozib o'tirib berib ketishimiz xato bunday qilib bunday qilinmaydi qadrdonlar shu bilan bugungi videomiz o'z nihoyasiga yetdi kayfiyatingiz yaxshiligiga umiddaman tashrif buyurganingiz uchun katta rahmat kanalimizga obuna bo'b qo'yishni unutmang